xizmat yuzasidan bir keksa kampirning ta'ziyasiga bordim onaxonning turmush yo'ldoshi ham hayot ekan lekin ancha keksayganidan og'rib kursida yig'lab o'tirgan ekan janoza namozi o'qilib bo'lguncha ham ko'zlaridan yosh tinmas edi odatimizga ko'ra odamlar tobutni ko'tarib chiqib keta boshlaganlaridan keyin otaxonga tasalli berib taziyamni izhor qildim bir oz ko'nglini ko'targulik so'zlarni aytdim shunda otaxon qo'limdan ushlab siz meni kampiridan ayrilib beva qolganiga yig'layapti deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak mening yig'lashimga boshqa sabab bor deb yig'isining sababini ayta boshladi mening oyog'imda bodim bor havo aynisa yog'ingarchilik bo'lsa shu oyog'im zirqirab og'riganidan chiday olmay qolaman shunday paytda kampirim oyog'imni o'qilab qo'yar edi shu bilan biroz orom olar edim kampirimning ham dardi bor qon bosimi yuqori bosimi ko'tarilganda boshi qattiq og'riydi dori darmonlar ham qildik lekin yosh o'tgan sari dorilar ham unchalik kor qilmay qo'yar ekan kecha oqshomga borganda bosh og'rig'i kuchayib qoldi kerakli dorilarni ichgandek bo'ldi aksiga olib havo aynib mening ham oyog'im og'rishni boshladi oyoq og'riganda uxlashning iloji bo'lmay qoladi kechasi bilan bezovta bo'la boshladim kampirimning endigina ko'zi uyquvga ilashgan ekan bezovta bo'lganimni sezib uyg'onib ketdi engashib oyog'imni uqalay boshladi men unga qo'ya qol kampir qiynalma o'zing xasta bo'lsang bir oz dam ol bosimingga zarar qilmasin desam u mayli qo'yavering boshim ancha tuzuk ancha yaxshi bo'lib qoldim deb oyog'imni ushlay boshladi bir qancha muddatdan so'ng jim bo'lib qoldi anchadan beri uxlay olmaganidan charchabdi da degan xayolda kampir bo'ldi endi joyingga o'tib yotib damingni ol desam indamadi so'ng asta o'zim joyiga yotqizib qo'yay deb sekin yelkasidan ushlab ko'rpasi tomonga tortsam bir mahal ag'darilib tushdi shoshilib qarasam oyog'imni ushlagan ko'yi joni uzilib bo'lgan ekan ha domla o'zi kasal bo'lishiga qaramay oxirgi nafasigacha mening xizmatimni qilganiga yig'layapman